Agar haddan tashqari kuchli bo'lsang, har qanday vaziyatda ustunlikka ega bo'lasan. Agar kuchsiz bo'lsang, kuchlilar atrofida qo'rquvdan titroq va nochor turishdan tashqari hech narsa qila olmaysan. Zaif bo'lsang, mensimaydi ham. Hech kimga mehribonlik kerak emas. Aynan shuning uchun ham kuchliroq bo'lish uchun shu yerga keldim. Agar haddan tashqari kuchli bo'lsang, har qanday vaziyatda ustunlikka ega bo'lasan. Agar kuchsiz bo'lsang, kuchlilar atrofida qo'rquvdan titroq va nochor turishdan tashqari hech narsa qila olmaysan. Zaif bo'lsang, mensimaydi ham. Hech kimga mehribonlik kerak emas. Aynan shuning uchun ham kuchliroq bo'lish uchun shu yerga keldim. Agar haddan tashqari kuchli bo'lsang, har qanday vaziyatda ustunlikka ega bo'lasan. Agar kuchsiz bo'lsang, kuchlilar atrofida qo'rquvdan titroq va nochor turishdan tashqari hech narsa qila olmaysan. Zaif.